Tiriklikning quchog'iga tashlanamiz har kun do'stim. Nogoh tobut yuz ko'rsatdi ro'paramda bir kun do'stim. Qaytmoqdami yo bormoqda? Ushbu tobut xo'sh kimniki? Tayyormidi so'ng manzilga? Hozirligi badastirmi? Tobut go'rga qo'yib borar yoki yo'qlab borar kimni? O'lcham tanho, manzil yakto. Ham shohniki, ham qulniki. Otaxonmi, onaxonmi? Menda tengdoshmikan marhum? G'arib miskin bir insonmi yo amaldor odam balkim? Kim ham o'lmas, bilib bo'lmas. Yo uniki, yo buniki. Yo Allohim, Parvardigor, ajalimni kechroq yubor. Bandangman, o'tay burchimni, sendan qarzim hali bisyor. Jo'natmay tur tobutimni.